Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Menga qaranglar. Mana shu ko'chadan hozir hamma ishdan qaytadigan vaqt. Qancha ayollar, qizlar o'tadi. Kameraga o'xshab kuzatib o'tirmasdan Voy. borib ishlasanglar bo'lmaydimi? Yana boshladingizmi, Baxtiyor aka? Sizga nima? Eh, sur bu yerdan. Ha, hop, ketyapmiz mana. Tezlash. Shu odamni dastidan hech tinchlik yo'q. G'alati odam. Borib ishlalaring. Assalomu alaykum, qo'shni. O qo'shni. Ha. Assalomu alaykum deyapman. E, va alaykum assalom, qo'shni. Uzr, qo'shni. Yaxshimisiz? Sal boshim og'rib, tars yorilib ketyapti, o'shanga salomingizni ham eshitmayman. Ha, dori pori ichdingizmi o'zi? E, birortasi ta'sir qilgani yo'q. Eshingiz bilasiz, bosh og'riq. Hali ham og'riq bormi? Ha, qo'ymayapti bosh og'riq. Menga qarang. Menda bitta zo'r dori bor. Hozir olib chiqaman. Bitta ichasiz, ishoning, 5 minutda otdek bo'lib ketasiz. E, u ham ta'sir qilmasa kerak u. E, qo'shni. Bizda bilasiz-ku, zo'ri bo'ladi, tozasi bo'ladi. Hozir olib chiqaman. E, qo'shni, yarim top chiqdim. Bittasi ko'plik qiladi. Qarang. Buni olasiz, uyga borasiz, ichib 5 minut dam olsangiz bo'ldi. Otdek bo'lib ketasiz. Ta'sir qilar ekanmi? Voy, qo'shni. Ishoning, bittada ta'sir qiladi. Ha, mayli. Tuzalib keting. E, hormang, qo'shni, nima qilyapsiz? E? Ye, salomat bo'ling. Ye? Tuzalib qoldingizmi, qo'shni? E, rahmat, ey qo'shni, baraka toping. Bergan dori zo'r ta'sir qildi. Qanaqa dori berdingiz o'zi? O'tiring, qo'shni. Ye, bismillah. Nomi nima edi? Bir bochka olib qo'ysam bo'lar ekan. Ja kerak bo'lar ekanda. Ha, bu hamma dorixonada topiladigan oddiy bosh og'riq dorida. Hazillashyapsizmi? Yo'q, jiddiy aytyapman. E, men hamma dorixonalaridagi bor bosh og'riq dorini ichib chiqdim. Birortasi ta'sir qilgani yo'q. Chunki gap dorida emasda, qo'shni. Shu dorini berguncha sizni rosa ishontirdim. Tuzalib ketasiz, yaxshi bo'lib ketasiz deb rosa yaxshi gaplar gapirdim. Natijada sizda ixlos paydo bo'ldi. Ya'ni gap ixlosda, qo'shni. Ixlos qo'shilgan har qanday ishda natija yaxshi bo'ladi. Tushundingizmi? E, bor bo'ling, ey qo'shni. Salomat bo'ling, qo'shni. E, rahmat sizga. Ya. Gap yo'q lekin. Yuring, qo'shni.